professional ish yurituvchi yigitlardan tashkil topgan jamoa. Unutilmas daqiqalar. Nuri Studio bilan. Avvalambor assalomu alaykum Nuri Studio obunachilari. Bugun tabrik loyihamiz bir yilda o'tadi. Chiroyli qilib o'tish uchun Roshanbek Abdullayevni xudo qilasi taklif etib qo'ydi. Assalomu alaykum Roshan aka. Bugun xizmatimiz bor ekan siz bilan yana. Assalomu alaykum. Kundan kunga tabrik loyihamiz ko'payaver ekan. Muxlislarga katta rahmat aytamiz. Sog' bo'ling. Kuzlashda davom eting. Roshan aka tilaklaringiz. Avvalambor assalomu alaykum Nuri Studio obunachilari, Roshanbek Abdullayev muxlislari. Bugun xudo qilasi Ismoil akamizni xonadonidan boramiz. O'g'illari, qizlari, kelin axtiq chovuqlari nomidan tabriklaymiz. Nurixlar bilan birgalikda qo'shlarimiz zo'r bo'ladi. Kuzatpanlar Nurixdagi bog'lananglar, tabriklar, yubiley to'ylar kerak bo'lsa, sog'onglar, salomat bo'linglar, kuzatpanlar oxirinacha. Xudo xohlasa qo'shlarimiz sizlar uchun. Eng chiroyli qilib o'tish uchun Nurixstudiyani tavsiya beramiz o'zimiz chunki professional darajada syomka qilib va rasmga tushirib sizlarga yetkazib beramiz musavvot turib. Hech qachon tanlovdan o'tmang. Nuri studiya bilan bir pastda numerat qoldiramiz. Bemalol telefon qilib bog'lansanglar bo'ladi. Hammaga katta rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Kuzatib o'tgan odamlarga ming marta rahmat aytamiz. Qo'limiz ko'ksimizda bo'ladi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Hech qachon adashmanglar. Akam tug'on kuni bilan tabriklaymiz. Hamisha sog'omon bo'lsin. Bizning vaqtimizda har doim bosh bo'lib yuribsin. Tabriklayman akamni. Allohim erdimsiz sog' yurgay. Shu vaqtdan, cho'qdan men nahatimni ko'rsin. Elimizni o'ynab kulib yuraversin. Hamisha sog' bo'lsin. Yuz yoshlarga kirish nasib etsin otama. Tabriklayman tug'ilgan kuni bilan. Ata, sizni tabriklayman. Sevimli buvijon, bobojonim, sizni tavallud ayyomingiz bilan tabriklayman. Ata, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Yuz yoshlarga kirib yurgaysiz. Atani tabriklayotir. Ham tabriklaymiz Ismoil akamizni. Sog' bo'lsin. Qaytdan aytasan. Ismoil akamizni tabriklaymiz, sog' bo'lsin farzandlarim. Tabriklaymiz! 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 Shamni qaytdan yoqasizmi? Shu sohbulik dada, to'g'ri tushmas
أنت
ата туған күніңіз білен тәбіркілеймен, 100 яшыларға кіріш нәсіп етсін, сол саламат түргейсіз, ұзақ бөлге әдем ғатынанам тәбіркілеймен. Ата тәбіркілеймен, 100 яшыларға кіргейсіз. Ата туға күніңіз білен тәбіркілеймен, 100 яшыларға кіргейсіз, бақтымызға сау ама үргейсіз. Әгер тәбіркілеймен туған күніңіз білен, Ulayın vaxtımızda soğuyun, oynatmayın, vaxtı, çoluqların vaxtına soğuyun. Ne mi diyorsunuz? Hem maaşında kumaşlı kum oluyorsan, oynatmayın, oynatmayın, sağlıklayın, sağlıklayın. Rahmet. İzlerimle izlep yürgen kadam var. Vaxtım kurulmagen kanca odam var. Dadasını davrıda boy diyarlar. Мен дадамдан бойман, чинки дадам бор. Ізларымны ізлап юрген қадам бор. Бақтым күл алмаген қанча адам бор. Дадасыны даврыда бой дегелі. Мен дадамдан бойман, чинки дадам бор.